Serstegi navbat test drive'ga bularga qo'shilinglar bizga ham. Kalit qo'limizda. Qanaqa rangini tanladik? Qizil, sizni sevimli rangingiz. Men tanladim. Men haydi, oke. Maza qiling bir aka sizga. Rahmat. Qandoq sharaf. Malibu'ni kaldini qo'yib qo'yibdi, qarang. Xo'p, siz bu mashinani oldin meni ko'rganmisiz? Yo'q, birinchi test drive. Siz uchun ham yangilik bo'ladi. Xudo xolisi. Salon sal tormasmi? Mani bo'yim uchun sal tor deyish mumkin, lekin shunda ham oyog'imni joylashtirib olganman, lekin orqamizda joyam bor. Yo'q, nu mana bu oyoq kengligiga sal torroq ekan. Endi da, menda unaqa muammo yo'q. Lekin ko'zingni rul ekan. Ey, mana buni qarang. Zo'r, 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 zo'r. Anchagina aqlli 8 duymli displeyimiz bor, avtoparkovka bor, avtoparkovka yarim avtomat, lekin mavjud. Hop, buni sanaymizmi razgondan aka? Razgonga ketdikmi? Mana qayerda? Bo'shadi. Ketdik. O, yo'limizga chiqdik. Yo'q, yaxshi ekan. Yaxshi ekan, aka, tortishi yaxshi ekan. Ha, aka, bu yaxshi zo'r ekan bu. Yomg'irdaligimizni hisobga olamiz, lekin shunda ham qaranglar, uje 60. Bitta gaz bosishingizda. Bu qani nima qilib ko'ringlar uchun? Manyovri nisi yaxshi? Okey, zo'r ekan. Mashina tashayotgani yo'q, yo'l. Voy voy, okey, vaqti zo'r ekan. Yo'lni ushlayapti. Ushlayapti, ushlayapti. Shu yomg'irda bo'lsa ham. Endi va nihoyat okey, O'zbekistonda yaxshi o'sha standartlarga, jahon standartiga javob beradigan normalniy mashina chiqayotgan ekan. Faqat nima deydi? Narx tomonini xabarim yo'q aka, nima qanaqa nech pul? Sizning xabaringiz yo'qmi? Narxlar yo'q. Avtosalonlarda bemalol narx olish. O, proboksovkalar bilan ketyapti-ku. Okey, 70 dan oshdim. Bitta, bitta. Zo'r. Qani, klimat kontrol bor. Oynalarimiz parlanayotganini hisobga olib, bitta tugma bilan klimat kontrolni yoqdik. Hozir uje parlanishi tarqiydi. Orqalida. Kondisionerni qo'shib yoqadigan sortidanmi bu? Aha, bitta deb. Bitta. Umumiy, ikkita hududli emas, lekin iqlimni nazorat qilish tizimi yaxshi ishlayapti. Mashina menga yoqdi, aka. Kojini rul, hamma narsasi bor. Bu nech pul o'zi? Bilmayman, to'g'risi 200 million atrofida bo'lsa kerak. 20 mingdan oshig'i mashada, to'g'rimi? Bu premyera, zo'r, zo'r premyer degan joy. Xo'p, qarang, aka, mana biz haydab ham gaplashib ketaveramiz-ku. Xo'p, nechta pozitsiyasi bor? Hozircha 5 ta, 6 ta qo'shiladi, red line endi paydo bo'ladi. Ha, bu 5-inchisi, to'g'rimi? Bu 5-inchisi. Red line hali chiqmagan. Qarashmasam 5-inchisi, ha. Chunki avtoparkovka bor, demak, nechta pozitsiyada avtomat korobka bor? 2-tasi, 2-tasi yoki 3-tasi bor. LT3 Premier 1 va Premier 2 da. Ha, demak 3 xil avtomat korobka bozorda bor endi mana bu. Da, da. Zo'r. Mexanikasi? Mexanikasi 2 pozitsiya yoki 3 pozitsiya. Shu LT laman uchun mexanikada bo'ladi. Hozir shuni aniqlik kiritib olamiz yana orada. Ikkiga menga eng yoqqani mana unda Equinox minib ko'rganimda, shestagi mashina chapga bursangiz qayilmasdi-da, o'ngami chapgami. Mayoringiz kichik. Da, bu qayilyapti, qarang, mana bundan shundoq kelib, shundoq parkovka qilib qo'yganman. Menga yoqdi. I ranglari to'g'risida. Nima deysiz? Qaysi rang bo'lar ekan? Oq, qora, siri, qizil, mana sinisi juda ham chiroyli. Sinisi yomg'irdan ayniqsa go'zal. Qaysi bilmayman, lekin to'g'risi. Xullas, adekvat javob beramiz. Mashina yomon emas, puliga arziydi, arzimaydi u boshqa masala. Lekin mashina yaxshi mashina, to'g'rimi aka? Haydash xususiyatlari bo'yicha zo'r.